Assalomu alaykum. Постель olishga keldik. Постель ni качество si eng dahshatlar bunaqasi manimcha. Не только Sayram Chimkentda, Qozog'istonda ham yo'q bo'lsa kerak u. Цена lari качество siga bog'liq degan shetda ekan bari. Eng zo'r качество dagilarni olib kelyapmiz. Xo'sh. Shaharda цена si palambaylarni, xudo xohlasa, приемлемый цена da sotadigan bo'lamiz bizlar. Faqat kitaylarni nimasi yotadigan постель lar ekan mana. Qimmat ekan. Bu mollarni aytmay qo'ya qoladi, слишком qimmat. А так qolganlari zo'r качество dagilar zo'r цена da. Istesem 70 milyon alalım desesin. Kızıl, Qaysini? Kızılını birinchisini. Bu yo'q, 35 yani bize de satılsa 70'de bize de 70 milyon ekan dedi. Yo'q, buni 400 dedi. 400 qancha bo'ladi? 480. 480? Короче, 70 ming. Nega? 480 500 bo'lsa 70. Короче, bir narsa.